Acayip bir to'g'rilikda to'rdoshlar, acayip bir to'g'rilik. Mushu shayani aytsa kib qolsanglar to'rdoshlar. Mana shu Aygul deb bir singlim bor deb meni yaxshi ko'radigan filmlarim bo'lsa, yezich kelsanglar meni. Men o'sha sizga akilib cho'qim fursat bo'lsa, masalan, aylantirib shayani aytsa to'g'rilik manzarasini ko'zlab 3-4 kun uyimda yotqizib, mushundaq qilib yo'lga qo'ymayman to'rdoshlar. Bu jangallik shunchalik güzel. İş qilib endi bu yo'llarga yo'da men chunki mush yo'lda haftasiga 3 kun kelib savdo qilib ketdim. İnsanning beshidan har xil har yangi kun o'tadi ekan. Hozir burun qilik setibdiman. Hozir endi o'zim saqlayib atachini setyapmanki, nima ish bo'ladi, oldimiz keladigan qanday ishlar bor, uni hech kim bilmaydi ekan. Bugun bu odam ayt yo'q, hayot nihoyat qisqa. Shunga bir-birimiz bilan nihoyat mehribonlik, kuyimchanlik bilan yasaqildi ekan, hayotda qisqa ekan. Şuna ama şu samimiylik bilen, rastçılık bilen ötken hayat en güzel, en iyisin hayatga. Kuyur vakınındaki to'rdoshlar acayip güzel bir to'g'rak makanda. Meni Shayan aysida bu yo'lda pul topgan meni. Bu jangallikka yolg'iz kirib chiqdimda 130 kilometr musofirni menib Shayadan qo'zg'alib. Atiganligi bir mush jangallikga nomi deb chiqib kelsam, savdo qildim deb kech soat 11:10da Shayan aysi aran topdim. Mushu mahallaga kirib shu o'tgan kunlarimni unutib qolmay, mushu yo'lni bir eslashga to'g'ri kelib qilib, mazobimni tatib shipim og'ash mangdim. Mushu boshqa yurtdagi finsalar o'qib qolsanglar, meni yaxshi ko'radigan ayol kishi. Erkak o'qib qolsanglar, xotiningni bilan kelsanglar, ayol kishi o'qib qolsanglar, yo'ldoshingiz bilan kelsanglar, men cho'qim ash oldingizga 100% chiqib, mushayani aytsam, to'g'ri mushu makonga kelib, sizni aylantirib, sayohat qilib, yolg'iz qo'ymay to'rdoshlar, ha? İpim gap, yolg'on gap qilmayman, bani bor dedim, ha? Shunga bir toz yurganini ayamay besib, altiraqimni yo'llab, yurak besib, qo'llab qo'yishinglarni chin yurgimdan umid qilaman. Bu shu taklamakonga, taklamakon qumlig'idagi to'g'ri makoni, ha, mushayani aytadiki. Meni izchil ko'rayotgan, qo'llayotgan Shinjoning barcha yerdagi barliq to'rdoshlarga ko'p rahmat.
Şahna